uchrashuvda bo'lib o'tgan uchrashuvda O'zbekistonda inson huquqlari ahvolini gapirildi. Ayniqsa ko'p bu biza gapirib berdik. Bu masalalarida bizani tashkilotdan man taklif qilingan edim. Demak, Alyans tashkilotidan Yelena Urvayeva va Jizzaxdan o'sha viloyat tashkilotining nimasi raisi O'ktam Pardayev. Va bular demak, bizada shunday savollar bo'ldiki, bu inson huquqlari borasida aniqroq bilish uchun taxminan bir 2 soatlik bu uchrashuv bo'lib o'tdi. Bu Konkret nima yerda juda masalalarni ham ko'tardingizlar? yana bitta masalan diniy erkinliklar to'g'risida gapirishga to'g'ri keldi ko'proq. Kelgan demak qiynoqlar masalalari, demak inson huquqlari ularga nisbatan, huquq himoyachilarga nisbatan bo'layotgan demak tazyiqlar va xavfligi qanchaligi borligi mana shu nimalar to'g'risida ko'proq gapirildi. Endi bu Germaniya delegatsiyasi mana shu sizlar ko'targan masalani o'zbek rasmiylari bilan bo'lajak muzokaralarda muhokama qilishlarini aytishdimi? Ha, biza mana u kelgandan keyin biza bizga ma'lum bo'ldi, O'zbekiston tashqi ishlar vazirligida bo'lgan bu delegatsiya kelgan, demak O'zbekiston inson huquqlari davlat tashkilotlari, ya'ni markaziy, nima deydi, markazi inson huquqlari, O'zbekiston inson huquqlari markazi va ombudsman bilan uchrashgan, ularni nimasi bo'yicha bizga ma'lum bo'lishicha. Lekin ular u narsalar to'g'risida bizga gapirilmadi, lekin bizani huquq himoyachilar biz aytdikki, mana ularni sag'al nima O'zbekistondagi ahvoli, inson huquqlari ahvolini sag'al nima deydi, maqtab gapirishadi ular deganda biz baribir gapirishga majbur bo'ldik. Bizga shu ma'lum shunaqa bo'lishi o'shaning uchun buni biz gapirdik. Endi surat aka, mana O'zbekistonga borayotgan g'arb rasmiylari, delegatsiyalari sizlar bilan uchrashuvlarni qanchalik tez o'tkazib turadi? Endi mana hozir bu uchrashuvlarga kelsa, hozir oxirgi paytda rostdan juda ko'payyapti borgan sari. Yaqin orada davlat Amerika Qo'shma Shtatlari davlat departamentining vakili keldi, mana bizani ofisda men bilan uchrashdi. 1.5 soatlik, 1 soat 45 minutlik uchrashuvda ancha mancha gaplar bo'ldi, mana inson huquqlari borasidagi nima. Bu asosiy aksent qo'yilgani mana shu diniy masalalar bo'yicha bo'layotgan. Bu narsa o'zgarish mumkin. Masalan, bir yil oldin qanday bo'lganu, hozir qanday bo'ldi. Masalan, yomonlashib boryaptimi yoki yaxshilashib boryaptimi nimadir, yoki demak o'sha bir xil anaqada turibdimi degan savollar bo'ladi-da. O'sha maqsad shunda. Qanchalik bu narsa insonlari ahvoli shu O'zbekistonda qanchalik bo'layotganini aniqlash yoki bilish, u yoki o'rganish va hokazo. Mana shu nima asosan qo'yilgan ularda aksent shundan iborat.